Xuddi bir narsadan quruq qolgandek sarvar ham ilon qopdim. Terlaganmi? Fu, atir sepsa bo'lmaydimi? Kasim shim ham oddiy ekan. Ey, karnay surnaychilar dem oddiysidan gaplashdim. Abi 15 ta karnaych gaplash, nomard. Mashinani qaranglar, voy, usti oqmi? Qop-qorasidan gaplashmaysan. Dasturxonni qaranglar, shu ham dasturxon. Yeydigan narsa yo'q. Normal narsa qo'ysa bo'lmaydimi? Yeb bo'lmaydi-yu bularni. Toy xonasi ham oddiyroqmi? Raqqosalari ham kiyim eski ekan. Shu ham to'ymi? Fu. Ey, qarashini qaranglar. To'yimga qilgan to'yonasini ber deb namiyap qilyapti. Voy bu. Beraman shu puningni. Voy, o'lvore. Hafizi ham Yorqin Xo'jami? Normal qo'shiq o'yna bo'lmaydi. Konsertga tayyorlanmaydimi? Abdiga to'y qalay bo'ldi. Bir tinga qimmat. Bomba bilan, bomba bilan, bomba bilan, telefondagi